Assalomu alaykum, yaxshimi sizlar? Kanalimga xush kelibsizlar. Sizlar bilan yana bitta videoyimda ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Sizlar bilan birgalikda bugun patir non tayyorlaymiz. Ko'rsatib o'tganimdek, bizga 2 bo'lak sariyog', un, shakar, sut, razrednitel, tuz kerak bo'ladi. Hozir sariyog'larimizni bo'lib idishda eritib olamiz. Xohlasalaring sariyog'da un bilan pesochni xamirga o'xshatib uqalab olishlaring mumkin. Men eritip hammasini bitta idishga solib, yumshoq xamir qorib oldim. Bu nonni, patir nonni bizga o'xshab vatanda uzoqda yurganlar, o'zimizni nonlarni sog'inganlaringda tayyorlab ko'rsalaring, o'zimizni nima deydi, patir nonlar bilan bir xil bo'ladi, mazasi juda ham mazali. Sizlarga ham tavsiya qilaman, ham ko'pmagan xamir bo'lgani uchun xamir tayyorlab sirozi pishirishlaring mumkin. Ko'pchini kutib o'tirmaysizlar. Bir pasta tayyor bo'ladi. Issiqqina nonushtalarga ham tayyorlashlaring mumkin. Men nima deydi, bollarim juda ham yaxshi ko'radi buni ham oralatib qilib turaman. Faqat ba'zida umuman non qilishga vaqtim bo'lmaydi, lekin non qilgan paytimda bir safar ko'pgan qilsam, bir safar shunaqa patir non qilib turaman. Endi mana tuzimizni, shakarimizni solib oldik. Qolgan narsalarimizni ham solib sariyog'imni ham eritib oldim, lekin sutni isitmaymiz. Aytib o'tganimdek, sutni isitmadim. Endi birin-ketin solyapman. Qolgan quruq narsalarni solib oldim, un bilan aralashtirib oldim. Qo'lda yumshoq xamir qorsalaring bo'ladi. Shularni sizlar ham hammasini solib qo'lga yopishmaydigan, lekin juda qattiq ham bo'lmaslik kerak. Tandirga yopsa juda ham mazali bo'ladi bu xamirda qilib, lekin ko'rganlaringda bizda bu sharoit yo'q tandir, lekin nima deydi, tandir nonlarni juda ham sog'inganmiz. Qachon nasib qiladi biz ham tandir nonlarni yeymiz, lekin hozircha bizni nima deydi, sog'inchimiz shunaqa uy sharoitida bo'lsa ham sal kamaytirib turibmiz. Tandiri borlar yoki men eshitishim bo'yicha boshqa shtatlarda shu tandirlar ham bor, odamlarni o'zlarida yoki shu katta New Yorklarda novoyxonalar ham bor. Bizni shtatimiz unaqa katta shtat emas. Tandir non ham yo'q, novoyxonamiz ham yo'q betlarda. Mana ko'rganingizdek, qo'lga yopishmaydigan yumshoq xamir bo'ldi. Buni hozir zuvalalar yasab tindirib qo'yamiz. Ozroq tindiringlar. Vaqtlaring bo'lmasa tindirmasdan pishirsalaring ham bo'ladi. Men bir 15 minut tindirib qo'ydim. Zuvalalarga bo'lganimdan keyin shu 15 minut ustini yopib tindirib oldim. Har doim hamma nima pishirsalaring ham xamiri tinsa ozroq chiroyli bo'lib, ham yasalishi, yoyilishi oson bo'ladi. Boshqa chuchvara mantilani ham xamirini qilib zuvalab qo'yib bir pas tindirsalaring, yoyayotganlaringda qiynalmasdan chiroyli qilib yoya olasizlar. Mana zuvalalarim ham tayyor bo'ldi. Bular endi tinib tursin. Biz boshqa ishlarimni ham qilib keldim ungacha. Yasashni boshlayapman endi. Sizlarga endi patir nonlarga qanday qilib shakl berishimni ham ko'rsatib o'taman. Yupqa qilib, ingichka qilib yoyib olamiz. Qalin bo'lmaydi. Kattagina qilib yoyiladi. Xamirimiz rosa chiroyli yumshoqlikda bo'ldi. Qattiq ham emas, o'ta yumshoq ham emas. Rosa me'yorida bo'pti. Endi qog'oz ustiga qo'yib yoyib olaman. Shakl berishim oson bo'ladi. Shakl berayotganda chekich bilan chekib olgandan keyin chetlariga chiroyli qilib qo'llarim bilan chimchilab shakl berib chiqaman. Hozir ko'rsatib o'taman sizlarga. Ustiga birinchisini ustiga sedanalardan surkamadim. Sizlarga ko'rish nima deydi? Biz bozordan oladiganlarimiz ba'zilarida sedanalar bo'lmasdi. Shuning uchun birinchisini sedanasi ko'rsatib o'tdim. Keyingilariga sedana sepib tayyorladim. Har safar nonim yarmini sedanali, yarmini sedanasi qilaman. Shundoq ham bolalarimizga ajratganimni sedanasi tayyorlayman. Lekin o'zimizga sedanali juda ham mazali bo'ladi. Sedana bilan kunjut har doim sepaman. Yeb har doim ishlatganingizdan keyin mazasiga o'rganib qolsangiz, menga nargi sedanasizlar unaqangi keyin mazali maska o'xshab tuyuladi. Shuning uchun har doim surkayman, sepaman. Tuxumni sarig'i bilan oqini baravar aralashtirib surkayman.
Xohlasalar sizlar o'sha aytib o'tganimdek sarig'ini oldingi videomda aytib o'tgandim, non tayyorlaganda sarig'ini sut bilan aralashtirib surkashlaying mumkin. Ko'p novoylarni videolarini ko'rganimda ular suxoy malakoni nima deydi suv bilan eritib surkashar ekan, u qanaqa bo'ladi bilmadim. Shuni ham sinab ko'rish xohlayman. Biron kun uni ham birga sinab ko'rsak bo'lar ekan. Men har doim shu tuxumni sarig'i bilan oqini. Ba'zan 1-2 qatiq surkab pishirib ko'rganman, lekin tuxum mamasi tuxum sarig'ini turkiganingizda qayaltirab chiqmaydi, lekin mazasiga ta'sir qilmaydi oma. Birinchini ko'rganlaringda sedani surkamadim, sedani ham kunjutni ham sepmadim birinchisiga. Shu ikkinchisini sizlarga ko'rsataman. Birinchisini eslayingda bo'lsa, endi hamma olsa kerak, biz vodiyga qatnaganimizda Farg'ona Toshkent, xullas qachon borib kelganimizda shu yo'lda Qo'qon patir bo'lardi. Shu yerdan olardik, shunga o'xshasin deb chetlariga ham shakl bermadim. Pisuchni shunaqa Qo'qon patir bo'lardi. Farg'onaga ketayotganimizda ham, Farg'onadan qaytayotganimizda ham u yoqqa ham, bu yoqqa ham olib kelardik, xullas shularga o'xshaydi shuni mazasi. Shuning uchun birinchisini shakli shunaqa bo'ladi deb chetini chimchilamadim, chetlarga xullas shakl bermadim. Hozir bunisida ko'rsataman. Bu shakl juda ham patirlayini ko'rinishini o'zgartiradi. Bozorbob bo'lib ketadi. Bu patirimiz ham, boshqa nonlarimiz ham, betta hamma boshqa millatlar ham juda ham yaxshi ko'rishadi bizning nonlarni. Mazasini har doim maqtashadi yeb ko'rganlar. Mana ko'rganlaringdek shakli chiroyli bo'lib chiqadi. Shu ikkala qo'llaring bilan chimchilab deyladim, qisib deyla bilmadim, xullas shunaqa shakl berib chiqiladi. Sizlar qanaqa nonlar qilasizlar? Shular haqida ham yozinglar, nonlarimiz yoqyaptimi? Qaysi davlatlardasizlar? Balki ko'p davlatlarda novoyxonalar nonlar bor. Bitta ham endi Amerikaning katta shtatlarida bor novoyxonalar aytishadi yoki videolarini ko'raman, tanishlar betlarda bor deydiganlar bor. Faqat bizni kichkinagina shtatimizda bunaqa O'zbekistonda restoranlari ham yo'q, novoyxonalari ham yo'q. Boshqa millatlarni, shu musulmon davlatlardan kelgan millatlarni restoranlari bor, lekin nonlari biznikiga o'xshamaydi ularniki ham. Men juda ham novoy nonlarimizni, yopgan nonlarni juda sog'inaman. Ba'zan bo'lsa deyman. Juman yordamchim keldi, o'ziga xamir so'rayapti, unga kichkina zuvola chaqib berdim. U ham hozir nonni yasab keladi. Xamir qilganimni bilib qoldida keldi. O'zining kichkina juvachasi bilan chekitchasi bor. Ular bilan u ham yasaydi nonlarni. Opasi ishlatar edi kichkinaligida kelganimizda, qizim 1 yosh edi. Shu kichkinaligida u ham ishlatib, u mana 9 yosh bo'ldi. 9 yosh bo'lganligicha ularni ishlatmaydi. Endi mani 3-chi farzandim hozir 3.5 yosh. U juda ham yaxshi ko'radi endi ular, unga qolgan u ishlatadi bularni. Chiroyli qilib yasab keladi, u ham qiziqadi. Xamirlardan bir nimalar pishirsam kelib, har doim nima xamir qilsam ham bering deydi. O'zicha bir nimalar yasab keladi. Bu safar u ham non qilib keldi. Sizlarga uni nonini ham ko'rsataman hozir. Mana nonlarimizni ham yasab, hammasini har xil shaklda qildik. Ya'ni bittasiga sedani sepmadim, bittasiga sedanani qo'yib chiqdim. Bunisiga endi hamma joyga bir xil qilib sepib chiqaman. Qaysi biri sizlarga yoqsa, shundan qilishlaying mumkin. Menga eng ko'proq shu sedanani hamma joyga bir xil shaklda sepilib chiqqan yoqadi. Sedana bilan kunjut bir xil shaklda sepilsa, xullas hamma joyda bir xil bo'ladi. Shunisi ko'proq yoqadi menga. Sizlarga hammasini ko'rsatib o'tdim. Endi bularni birin-ketin pishirib olaman. Sizlarni ham qolganlarini yasashimni endi ko'rib oldilaring. Ko'rsatmayman endi qolganini. Tezda yasab pishirishni boshlayman. Pishgan holini ham sizlarga ko'rsataman. Hozir o'zi birinchisi pishib qolaydi-da. Mana dastyorim ham keldi-da, mana nonlarni yasab keldi. Ustiga endi tuxum ham surkarmish. Chala-chala qilib surkadim, men keyin qolganini surka berdim. Shunaqa bir safar boshqa narsa yasasa, bir safar boshqa narsa, bu safar chiroyli qilib nonini yasabdi. Yana bu nonlarni pishishini intizor bo'lib kutib turishadi, pishkinigacha kelishaveradi. Mani nonim pishdimi deb. Birinchi nonimiz mana pishib chiqdi. Faqatgina birinchi nonimi pishishi bilan jicha sovidida bollar sindirib bering deyishdi, yeyishni boshlashdi, qolganlarini pishishini kutishmadi. Men birinchi nonni hammasiga sindirib berdim.
ular yeb olishdi. Keyin qolganlarini pishganda endi birga ko'rsataman. Hamma nonimni yasab ham bo'ldim men bu arada. Mana o'g'limi nonchasi ham pishib chiqdi. Intizor bilan kutayotgandi. Pishib chiqdi bunisi. Endi mana qolgan nonlarimni ham bitta-bitta shunaqa qilib pishirib olyapman. Ikkitasini birin-ketin. İkitasını bunun üstünde barabar pişirdim. İkitası cidce birbirinin üstüge tekip kaldı. Lekin barabar pişti. Bana sizlere şu iki kalı sepilgen sizden alayım onum. Şimdi uğrap koysaların sıkına yumuşak bana bop duradı. Bana hemen onum pişip çıktı. Sizlere yoktu da boyluyum. Sınav koruylar kıp kursalarıyım. Kanaka bu genliği hakkında uzlayını, komentarilerini yazıp kaldırıylar. Sizlarga ham yoqdi deb o'ylayman. Mana o'g'lim ham sizlarga ovoz berib turibdi bu yerda kichkinaman. Mana shunaqa bo'lib chiqadi patronlarimiz. Endi sizlar bilan kechki ovqatni ham birga tayyorlaymiz. Kechki ovqatga osongina tovuq tayyorladim. Sizlarga bu tovuqni qanaqa qilib marinovka qilishimni ko'rsatib o'taman. Bizga maydalangan qora murch, zira, maydalangan zira kerak bo'ladi. Maydalangan kashnichuruq, tuz, mayonez va tomat kerak bo'ladi. Bularni hammasini solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Bir xil shaklda sousga aylanadi. Keyin ularni tovuqlarimizda solib, hamma joyiga, ya'ni tovuqni hamma joyiga shu sousdan tegib chiqish kerak. Shundan qilib ularni aralashtirib marinovka qilib olamiz. Tovuqlarni kuttirishlaring shart emas. Shularni yaxshilab aralashtirib surkab, sraz duxovkada pishirishlaring mumkin. Men unaqa kuttirmayman. Shu kuttirmasizlar ham shu tayyorlagan nima deydi sousimiz bilan juda ham mazali bo'lib chiqadi. Ko'rganlaringizdek shunaqa massa bo'ladi. Bir xil qilib silliq holiga kelgungacha aralashtirib olasizlar va tovuqlarga surkab chiqasizlar. Duxovkalaringni 180 gradusda isitib oldini isitib qo'yinglar. Men ham yoqib qo'yganman duxovkamni va tovuqlarimni hozir tayyorlab 2 soat davomida pishiraman. 2 soat davomida shu 180 gradusda turadi. Faqat endi bitta-ikkita tovuq bo'lsa kuyib ketishi mumkin. O'shuning uchun nima deydi? Men bitta listni to'ldirib solaman. Shunda ham 180 gradusda 2 soatda pishiraman. Hozir bu safar 2ta listda tayyorladim. Shunda o'zini yog'lari chiqib, suvlari chiqib, o'zini yog'ida, suvida pishadi. Juda ham mazali bo'ladi. Sinab ko'rishlaringni tavsiya qilaman. 2 soat davomida pishganligi uchun go'shtlari ham rosa xilvirab ketadi. Yosh katta odamlar ham bemalol yeyishi mumkin. Mazasi xuddi grillda pishgandek bo'ladi. Ham ishonchli uzoq vaqt pishganligi uchun mazali bo'ladi. Hamma narsani sekin va uzoq vaqt davomida pishgani juda ham shirin bo'lib chiqadi. Pishgan holatini ham sizlarga ko'rsataman. Mana listlarga terib chiqdim uje. Sinab ko'rasizlar deb o'ylayman buni ham. Juda ham mazali bo'la, hammaga yoqadi. Yeb ko'rgan hamma mendan nima qilding, qanaqa qilding, nimalar qo'shasam deb so'raydi. Shu bahona ular ham videoda nimalar qo'shishimni ko'rishadi. Aytaman har safar ularga. Mana sizlarga ham ko'rsatib o'tdim. Mana endi tovuqlarimiz pishib chiqdi. Umid qilamanki, ikkala retseptim ham sizlarga yoqdi. Deb o'ylayman, tayyorlab ko'rsalaring, o'zlaringni fikrlaringni yozib qoldiringlar. Yana bitta videoyimiz oxiriga yetdik. Videoyimni ko'rganlaringiz uchun sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha Allohga omonat bo'linglar.